Qahramonlikning mazmuni keng. Bemorning hayotini saqlab qolgan shifokorning jonkuyarligi ham qahramonlik. Chegaralarda sergak askarlarning hayoti qahramonlik. Umuman olganda shu vatan ravnaqi yo'lida qilinayotgan har bir mashaqqatli mehnatning o'zi katta qahramonlik. Shu o'rinda mamlakat neft-gaz sohasini rivojlantirish yo'lida yer osti va yer ustida chidam va qat'iyatni namoyon etayotganlar ham qahramonlar aslida. Eril Group tashabbusi bilan tashkil etilgan oramizdagi qahramonlar nomli ochiq osmon ostidagi fotokorgazma jamoatchilik o'rtasida ana shu qahramonlar mehnatini namoyon etishga qaratildi. Har bir kasbda o'ziga yarasha mashaqqatli bor. Bugun men haqiqiy qahramonlarning rasmlarini tomosha qildim. Qarshi shahri markazida tashkil etilgan ko'rgazmada 40 dan ortiq fotosuratlar joy olib, ularda neft-gaz sohasida faoliyat yurituvchi burg'ulash ustalari, quruvchilar, texnologlar, geologlar, laborantlar, operatorlar, mashinistlar va boshqa ko'plab mutaxassislar ishlari tasvirlandi. Mana bugun shahrimiz markazida o'rnatilgan fotogalereyalarni ko'rib turibmiz. Bunda neft-gaz sohasida ishlaydigan o'sha yurtdoshlarimizni qay darajada ishlashlarini, o'sha ish jarayonidagi mashaqqatlari aks ettirilgan ekan. Demak, neft-gaz sohasi haqiqatan ham yurtimizda eng bir yaxshi sohalardan biri bo'lib, bu yerda ishlayotgan ishchi xodimlarimiz, demak, yozda o'sha jazirama issiqlarida, qishni esa qahraton sovuqlarda ham 24 soat tunu kun ish jarayonida ekan. Ko'rgazmada taqdim etilgan suratlar muallifi mamlakatimizda ham xorijda ham keng e'tirof etilgan fotosuratchi Ernest Kortveliyevdir. Fotoloyihaning asosiy maqsadi jamiyat hayotida mehnatkash insonlarning tutgan o'rni va ahamiyatini namoyon qilishdan iborat, deydi tadbir ishtirokchilari. Qisman xabarimiz bor edi-yu, qiziqib nima soha bilan shug'ullanadi, unga qiziqib bilmasdik. Shu ko'rgazmadan shu O'zbekistondagi o'zimizni odamlar qanday ishlashi, nima qilishi, o'sha 15 kun, 20 kunlab ketishardi cho'lga, endi uzun quloq gaplar, o'sha cho'lda nima qilishadi, qanday konlar qazib chiqarishadi, qanday qiyinchiliklari, issiq, sovuqlariga chidab, shunaqachin sharoitlar bilan xalqimizni manfaati uchun o'zlarini hissalarini qo'shib kelayotgan odamlar bor ekan. Foto ko'rgazmalardan qisman bo'lsa ham o'zimizga yetarlicha ma'lumot olishga ulgurdik. Bir oy davomida o'tkazilishi rejalashtirilgan mazkur ko'rgazma sohaga qiziquvchi yoshlarda, aholi vakillarida katta qiziqish uyg'otdi. Jamoatchilikda sohaga oid yangi tushunchalarni vujudga kelishiga yaqindan ko'mak berdi albatta. Bunday tadbirlar kelgusida odamlarda o'z mehnati bilan yurt taraqqiyotiga hissa qo'shayotgan zamondoshlarimizga nisbatan hurmat hissining oshishiga zamin yaratadi.